Dasturimiz davom etadi. Mehmonimiz Toshkent kimyo texnologiya ilmiy tadqiqot instituti doktoranti Bekmurod Sharipov. Yana bir bor assalomu alaykum. Xush kelibsiz Bekmurod. Biz bilamizki, mana bugun siz qandaydir yaxshi yangilik o'g'it haqida bizga ma'lumot bermoqchisiz. Tabiiy va sun'iy o'zgarishlar jarayonida tuproqda unumdorlik pasayadi. Ya'ni u o'z-o'zidan nima deydi, kuchsizlanib qoladi. Bunday paytda dehqonlarimiz o'g'itlardan foydalanishadi. Ya'ni o'sha ekilgan ekin tikinlarni kuchli baquvvat qilish uchun. Siz yaratgan hozirgi mana bu o'g'itlar avvalgilardan nimasi bilan farq qiladi? Avvalambor assalomu alaykum. Rahmat suhbat uchun chaqirganlaringiz uchun. Bizni kimyo Toshkent kimyo texnologiya ilmiy tadqiqot institutimizda bu soha bo'yicha, ya'ni o'simliklarni o'stiruvchi, ya'ni yaxshi o'sishini, yaxshi rivojlanishini ta'minlash maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bulardan bitta namuna sifatida biogumus va gidrogel kompozitlarini hosil qilish va ishlab chiqarish texnologiyasi bo'yicha ilmiy ishlar amalga oshirilmoqda. Xo'p, biz qadimdan bilamiz, hozirgi vaqtda ham, oldingi vaqtda ham yerga hozirgi vaqtda mineral o'g'itlar yoki har xil ximiyaviy ishlab chiqarish vositalaridan foydalangan holatdagi o'g'itlarni yerni o'simlik o'sishini kuchaytirish maqsadidagi har xil dori vositalarini keng miqyosida qo'llanilishyapti. Qo'llaniladi. Gap qo'shmoqchi edim shu gapingizga. Mana shu kimyoviy vositalardan ko'proq foydalangandan keyin, o'g'itlardan foydalangandan keyin ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin yerga ozgina dam berish kerak bo'ladi. Sizlar yaratayotgan bu tabiiy biogumuslar doimiy ravishda o'sha oziqa sifatida sochib borilganda yerga, menimcha, orada hech qanaqa tanaffus bo'lmaydi, yerga dam berish bo'lmaydi. Shunaqa. Biz ishlab chiqayotgan yoki yaratayotgan biogumus gidrogel kompozitlari o'zi vaqtida qadimdan foydalanib kelingan har xil organik chiqindilarni yerga tashlab, uni mineralativ holatini yaxshilash, tuproqni o'simliklarni o'sishi uchun qulay bo'lgan muhitini yaratish maqsadida qadimdan foydalanib kelishgan. Hozirgi vaqtda mineral o'g'itlarni me'yoridan ortiqcha va keragidan ko'proq miqdorda yerga solish natijasida tuproqdagi bakteriyalarni, o'simliklarni o'sishi uchun kerakli bo'lgan moddalarni kamayib, ortiqcha zararli bo'lgan moddalarni ko'payib ketishiga sabab bo'lmoqda. Buni oldini olish maqsadida mana har xil organik chiqindilar va gidrogel asosida yaratilgan biogumus kompozitlari, ya'ni biogumusni o'zini hozir Yevropa mamlakatlari yoki butun jahon miqyosida qaraydigan bo'lsak, ximiyaviy ishlab chiqarilgan, ya'ni kimyoviy yo'l bilan ishlab chiqarilgan o'g'itlardan ko'ra biogumus, ya'ni tabiiy organik o'g'itlardan foydalanish juda ham afzal. Bu nima tomondan? Men hozir sizlarga qisqacha bu narsani tushuntirib berishga harakat qilaman. Xo'p, masalan, bizda mineral o'g'it qo'llanilgan paytda yerda o'simlik ma'lum muddatgacha yaxshi o'sadi. Keyinchalik yerni holati mineral o'g'itni me'yordan ortiq yoki keragidan ko'proq sarflash natijasida yerni holati yomonlashib qolishiga, ya'ni o'simlik o'sishi uchun qulay bo'lgan yerni holati yomonlashib, zararli bo'lgan moddalarni ko'payib ketishiga sababchi bo'ladi. Buni natijasida o'simlikdan, masalan, mineral o'g'it solib yetishtirilgan yerdan bir yildan oshiqroq foydalanib bo'lmaydi. Ayniqsa mineral o'g'it solib yetishtirilgan sabzavotlar, mevali daraxtlar yoki gullar yoki xuddi shunga o'xshash boshqa o'simliklardan olingan hosillar uzoq muddat saqlab bo'lmaydi va iste'mol qilingan paytda organizmda nojo'ya zararli ta'sirini yaqqol ko'zga tashlanadi. Ya'ni har xil holatlar yuzaga keladi. O'zimizning hayotiy tajribalarimizdan bu narsani juda ko'p guvohi bo'lganmiz. Ya'ni hozirgi o'sha yetishtirilayotgan mahsulotlar, o'simliklar, poliz mahsulotlarini ham ilgarigi ta'mi yo'q, negadir ilgari boshqacha edi degan suniy holatlarga ko'p guvoh bo'lamiz. Shunaqa. Demak, u o'sha yerning unumdorlik miqdorini pasayishi bilan bog'liq. Ya'ni unga o'g'itlarni ko'p berib yuborilishi. Mana Bekmurod bu yerda qandaydir rasm berishyapti, buni izohlab bersangiz. Mana biogumus yordamida yetishtirilgan o'simliklar hosiliga qaraydigan bo'lsak, donli o'simliklarni odatda biogumusdan foydalangan holatda ishlab chiqariladigan bo'lsa, yetishtiriladigan bo'lsa, to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak, donli o'simliklarni mosh, loviya yoki sholi shunga o'xshash o'simliklarni hosildorligi yiliga 20-30% yaxshilanadi. 20-30% bundan tashqari
pomidori, kartoshka yoki shunga o'xshash boshqa sabzavot o'simliklarini, sabzi, shunday o'simliklarni o'stirgan paytda 20% dan 35-40% gacha mana osh, ya'ni hosildorlikni, unumdorlik, yerni holati ham yaxshilanishi kuzatilganligi tajriba asosida o'rganib, uning ta'mi va sifatiga ta'sir qilmaydi. Albatta, albatta. Qaytamga shifobaxsh bo'lib boraveradi, shundaymi? To'g'ri, shunaqa. Ya'ni men aytmoqchi bo'lgan narsa, mineral o'g'it natijasida yetishtirilgan xos mahsulotlarning tarkibida nitratlar miqdori juda ham ko'p. Biogumus yordamida yetishtirilgan mahsulotlardan hosilida, ya'ni o'simliklarning hosilida oladigan bo'lsak, nitrat miqdori kam, inson organizmi uchun zararli bo'lgan moddalar o'rniga foydali bo'lgan moddalarni ko'proq miqdorda hosil bo'lishi kuzatilgan bu narsa. Xayriyat, mana shunday ma'lumotlarni ko'proq taqdim etaylik, chunki hozir mana shu yetishtirilayotgan poliz mahsulotlari, meva sabzavotlarga ishonchimiz yanada oshsin. Demak, bu biogumuslarni ishlatgan paytda o'sha qo'shimcha ximikat moddalarni ishlatmasdi bo'ladi, lekin unumdorlik o'sha oshaveradi. Hattoki bu yerda qulupnaylarni ham ko'rdim. Bu ham yaxshi. Mana bu yerda ko'rib turibmiz, ikki xil o'sim tuproqda ungan o'simliklarni ko'rib turibmiz. Demak, bu oddiy tuproqda biroz kuchsizlangan holatda mana barglarni ham ko'rishimiz mumkin. Hatto barglari kasallangan bu uchlar. Shunaqa, shunaqa. Lekin mana bu yerda mana bu o'simliklarimiz oddiy tuproqda yetishtirilgan holatini o'zlaringiz ko'rib guvohi bo'lib turibsizlar. Buni ta'riflashga yoki izohlashga hojatimiz yo'q. Mana bu esa biogumusli tuproqda yetishtirilgan. Buni xalq orasida kapalak gul deyishadi. Buni bo'lsa benjamin, ya'ni dollar gul deb qilishadi, ta'riflashadi. Bularni mana o'sish holatida ko'rishlaringiz mumkin. Undan tashqari hozirgi vaqtda bizada Yevropa olimlari tomonidan o'rganib chiqilgan tadqiqotlar natijasida xalqaro, ya'ni meva yetishtirish bo'yicha 103 ta mamlakatda bu narsa, ya'ni iste'molga yaroqli bo'lgan meva, sabzavot, shunga o'xshash narsalarni yetishtirishda, ya'ni xo'jalik poliz ekinlarini yetishtirish mumkin bo'lgan davlatlar ro'yxati tuzib chiqilgan. Shularni boshlang'ich 10 talik qatorida 2019 yildagi ma'lumotlarga ko'ra 10 talik meva yetishtirib eksport qilish bo'yicha O'zbekiston 10 ta davlatlar qatorida kiritilgan. Bu juda ham quvonarli natija hisoblanadi. Bekmurod, bu biogumuslar o'sha chet eldan keltiriladigan biogumuslardan narxi arzonroq bo'lsa kerak, hamyonbobmi? Shunaqa, mana mineral o'g'itni olib qaraydigan bo'lsak, 1 kilosi 5-6 ming atrofida bo'ladi. Ammo bundan chiqadigan, ya'ni organik chiqindilarni qayta ishlab hosil bo'ladigan biogumusning narxi bozorda 2 ming so'm atrofi. Ancha arzon hamda sifatli, bundan tashqari zararsiz o'g'it hisoblanadi. Yana bitta buni afzalligi, mana xo'jalikda chiqadigan har qanday organik chiqindilarni Kaliforniya chuvalchanglari yordamida qayta ishlab organik o'g'it, masalan, buni xonadonlarda ham bu narsani joriy qilsa bo'ladi. Ya'ni gul o'stiradigan yoki gul ko'paytiradigan yoki sabzavot, mevali daraxtlar o'stiradiganlarda bemalol ozgina agarotidan joy ajratgan holatda shu chuvalchanglar bilan organik chiqindilarni xohlagan, xoh u nima zararli bo'lsin, baribir boshqasini ham hammasini qayta ishlab gumusga aylantirib beradi. Bu zararsiz hamda chiqindisiz texnologiya degani. Buni qaytib yana hovlimizda yoki uyimizdagi, xonadonlarimizdagi gullarga, sabzavotlarga, daraxtlarning tagiga, hamma narsaga qo'llanilsa bemalol foydasi bo'ladi. Mana o'sha tirik siz aytgan chuvalchanglar ham o'sha biogumus olib kelgan biogumus tarkibida ko'rib turibmiz. Bor, bor, mana turibdi. Harakatlanishyapti. Ha, chuvalchanglarimiz ham bor. Keyin bundan tashqari biz hozir yaratilayotgan narsa gidrogel bilan biogumus. Endi gidrogel o'tgan safargi bizani ilmiy tadqiqot dasturimizda gaplashilgan gidrogelni qanaqa xususiyatga ega ekanligi shu to'g'risida masalan yana bitta savol tug'ilishi mumkin. Biogumusda har qanday o'simliklarga yoki har qanday daraxtlarga ham qo'llasa bo'ladimi? Albatta. Xoh u gullagan daraxt bo'lsin, xoh mevali bo'lsin yoki manzarali bo'lsin, xohlagan o'simlikka qo'llash mumkin. Keyin yana bitta tomoni, mana mineral o'g'it yerga solingan paytda o'simlik uchun talab me'yor darajasi bor. Ya'ni masalan, olib qaraydigan bo'lsak, mana eng yaxshi ko'rib sevib iste'mol qiladigan ovqatimizni ham me'yorida biz iste'mol qilgan paytimiz bizga yoqimli tuyuladi. Undan oshiqchasi oshiqcha bo'ladi. Ya'ni isrofgarchilikka sababchi bo'ladi. Biogumus bo'lsa, mana shu narsani mineral o'g'it bilan taqqoslaydigan bo'lsak, azotli, fosforli, kaliyli o'g'itlardan qiyos olib qaraydigan bo'lsak,
ular ya'ni yerga o'simlik me'yor darajasidan ortiqcha sarflanishi natijasida ko'plab miqdorda tuzlar va tuproq holatini yomonlashtiradigan zararli ta'sirini orttiradigan holatga o'tkazadi. Biogumus qancha ortiqcha qo'llanilsa zarari yo'q. Birinchidan, ikkinchidan buni holatini 5 yilgacha, ya'ni 2 yildan 5 yilgacha tuproq holatini yaxshilab o'simlikning o'sishi uchun qulay bo'lgan o'g'it. Demek sizler yaratırken bana şu yengilikler Özbekistan iktisadiyatı için cüda ham faydalı. Albatta. Çünkü sizler yaratırken bana şu unumdar bo'ladigan yerler için tayyorlangan biogumuslar aynen halk o'sha tabiiy iste'mol qiladigan meyvalari, sabzavotlar ko'payib boraveradi. Albatta. Rahmat, ishingizga omadlar tilaymiz.